Kokcha Oqtepa mahallasida to'ru 08 sotxli hovlimiz. Binoimizni ko'rayotganingizda demak, shunaqa P obrazni bo'lib tushgan, ya'ni bu yon tarafimizda bino, keyin bo'lsa bu yon tarafimizda binoimiz tushgan. Hozir men sizlarga kiruvrishidan boshlab video obzorini qilib beraman. Hovlimizni oldi tarafidan ko'rinishi ko'rayotganingizda fasadlarimiz bu oldi tarafimizda mana shunaqa archili ekib chiroyli qilib qo'yilgan. Bu bo'lsa mahallamizni ko'rinishi. Bu yon tarafimizdan mahallamizdan ko'rinishi yangi qurilgan masjiddan shundoq kirib kelganimizdagi mahallada joylashgan. Kiruvrish faqatnoy bu yerda darvozamizda joylashgan. Qani bismillahirrohmanirrohim. Shundoq kirishimiz bilan hovlimizning ichiga bemalol 2 ta mashina sig'adigan joy bor. Bu yerdan podvalimizga tushiladi va kirib kelishimiz bilan shunda o'rtada chiroyli zilonni zonamizda joylashgan. Bu yerda yozda o'tiradigan joyimizda qilingan. Keyin shunda kirganimizda chap qo'limizda bitta oshxonamizni joylashgan. Bu qishki oshxonamizni ko'rayotganingizdek, bu yerda bemalol shunda ovqat tayyorlab, yonida ovqatlanib o'tiradigan joyimizni qilingan. O'rtada yozgi oshxonamizni joylashgan bu yerda. Keyin shunda bu binoimizning yonida tashqari tarafimizni uchun bu yerda dushvayasi joylashgan va shunda dushvayamizning yonida bo'lsa bu yerda sanuzelimiz joylashgan razdelni bo'lib bu yerda bu binoimizning tagida bo'lsa o'zini podvali bor, podvalida kotelni, ya'ni uyimizni isitish tizimi joylashgan xonamiz. O'rtada bu yerda poliflarimizni joylashgan ko'rayotganingizdek, keyin bo'lsa binoimizning bu burchagida bitta katta zalimiz joylashgan, ya'ni tashqari tarafimiz uchun bitta zalimiz joylashgan. Bismillahirrohmanirrohim. Shunda kirishimiz bilan bitta katta xona. Как гостевой зал qilingan bu xonamizda. Asosiy binoimizga o'tirishimiz, bu asosiy binoimizga chiqurishimiz joylashgan. Keyin shunda kirishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa, 2 ta spalnyamiz joylashgan. O'rtada bu yerda sanuzelimiz bu xonadonimiz uchun va bu bitta katta spalnyamiz joylashgan. Bu bitta katta spalnyamiz, keyin shunda bu spalnyamizning yonida bo'lsa bolalar uchun yana bitta spalnyamiz joylashgan. Keyin shunda asosiy binoimizni yana bu yon tarafidan kirishimiz bilan bitta hovlimiz joylashgan. Bitta hol pasidevni oilaviy o'tiradigan joy. Bu hovlimizdan shundoq yana bitta spalnyamizga o'tiladi. Bolalar uchun mo'ljallangan bu spalnyamiz. Va shundoq yonida bo'lsa yana bitta spalnyamiz. Bu spalnyamizdan ham yonida shunda bitta xonamiz joylashgan. Bu xonamizni o'zini ichida sanuzellari bilan joylashgan. Sotilyapti bu obyekt, biz reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan Ko'kcha Oqtepada joylashgan to'ru 08 sotxli hovli. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Joyi egalaridan bemalol to'liq ma'lumot to'g'risida.